العلم يحفظ في الهيجاء حامله، والله يرفعه وحيا وقرآنا. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين وسلم اللهم تسليما كثيرا. أما بعد، الله سبحانه وتعالى دمد السرب هدايا درس مزدوم الترامس. ولو قال لها أنت طالق كلما شئتي، سين كلما بلا إتسين دغري قاچون قايسي بيت طلاق سين طلاق سين، فلها أن تطلق نفسها واحدة بعد واحدة bittadan keyin bitta qilsa bo'laveradi. Hatto tutalliqa nafsaha salasan, hatto o'zini uchta taloqqacha qilaveradi. Chunki kullama kalimasi fe'lni takrorini keltirib chiqaradi. Lekin taliq bu yerda bo'lib turgan milkka boradi. Bo'lib turgan milk degani shu xotini bo'lib turgan paytiga boradi. Shu ayol uni xotini bo'lib turgan. Hatto agarda unga xotin boshqa erga tekkandan keyin qaytib kelsa va keyin o'zini taloq qilsa hech narsa tushmaydi, chunki u yangi paydo bo'lgan milk bo'ldi. Mustahdas bo'lgan milk bo'ldi. Ya'ni xuddi oldin ham aytganimiz kabi, tabaddulul ayni ka tabaddulul yo tabaddul milki ka tabaddulil ayn. Boshqa ayol bo'lib qoldi-da bu. Wa laysa laha an tutalliqa nafsaha salasan bi kalimatin wahida. Bu o'zini bitta kalima bilan taloq qilishi mumkin emas. Chunki bu umumul infirodni vojib qiladi, kullama kalimasi. Umumul ijtimoiy emas. Umumul infirodni vojib qiladi, umumul ijtimoiy emas. Fala tamlikul iqa'a jumlatan va jam'an, jumla qilib va jamlab taloq qilishni, taloqni olib kelishga molik bo'la olmaydi ayol. Ya'ni o'zingni har payti xohlasang taloq qilsa, ya'ni xohlagan payti payti taloq qo'yaveradi. Unda bo'ldi, hozir xohladim, ozroqdan keyin yana xohladim desa, taloq tushaveradi, hech narsa o'zgarmaydi. Faqatgina men o'zimni uch taloq qildim deyilmaydi. Nima uchun? Chunki bu aytilingan narsa har bir vaqtdan umumda bu va fe'ldan ham umum, alal infirodga ko'ra. Har payti xohlasang bitta taloqqa, xohlasang bitta taloqqa, xohlasang bitta taloqqa degani bo'ladi. Lekin u jumlatan va jam'an, jamlab uchta taloq qildim degani bu kullama shi'tini ichiga kirmaydi deyapti. Walau qala laha, agar unga aytsaki anti taliqun haythu shi'ti. Qayerda xohlasang yoki ayna shi'ti, qachon qayerda xohlasang buyami? Qachon xohlasang taloqsan desa, lam tatluq hatta tasha, taloq bo'lmaydi hatto xohlamaguncha. Va in qomat min majlisiha fala mashiyat laha, agar majlisidan turib ketib qolsa unga mashiyat qolmaydi. Chunki haysu kalimasi, ayna kalimasi ism makonlardan bu. Taloq uni makonga hech qanday aloqador joyi yo'q. Xuddiki anti taliq fi makkata desa nima degandik, shu yaqofil hal degandik-ku. Fayalg'u va yabqa zikru mutlaqil mashiyat, bu haysu shi'ti degan narsa lag'u bo'lib ketadida, mashia mutlaqul mashia zikri qoladi. Ya'ni antitoliq in shi'ti degan gap qoladida endi bu yerda. Fayqtasiru alal majlis, bu majlisga cheklanib qoladi zamonda xilofi bilan. Li anna lahu ta'alluqan bihi, chunki uni unga taalluqli joyi bor. Ya'ni taloqni zamonga taalluqli joyi bor. Zamonga bog'lasa bo'ladi, lekin makonga bog'lanmaydi. Hatta taqau fi zamanin duna zaman, hatto taloq bir zamonda tushadi, bir zamon tushadi, makonda emas. Taloq mana yerda tushadi, mana yerda tushmaydi. Masalan, xuddi taloq bir joy tanlamaydiki tushishga. Hovlida tushadi, tashqarida tushmaydi. Shaharda tushadi, qishloqda tushmaydi degan narsa yo'q. Taloq o'sha butun zamonlarda, makonlarda hammasida tushadi. Lekin zamonda farqi bor. Zamonda bir joyda bir vaqtda tushib, bir vaqt tushmaydi. Masalan, sen 3 kundan keyin taloqsan desa, o'sha 3 kungacha taloq bo'lmay turadimi? Zamonda nimasi uchun-da? Ammo sen Makkada taloqsan desa, hozir tushadi. Ammo Makkaga borsang taloqsan desa, bu boshqa narsa endi bu. Bu o'sha fe'lga borishga, Makkaga kirishga, fi duhuliki Makkata, Makkaga kirishingda taloqsan degan bu gaplarni oldin ham o'tdik-ku. O'sha zamonga bog'lasa bo'ladi. Favajaba i'tibaruhu umuman va xususan. Umum va xusus jihatdan uni e'tiborga olsa bo'ladi. Bir tomondan olsak, uni zamonga bog'laganligi tomondan osa va xusus jihatdan osa bo'ladi. Hozir buni aytyaptiki mana sharhida, amma yatibaru zaman xususan, fa misaluhu an yaqula laha anti taliq gadan. Anti taliq gadan, mana bu xususan xos ertaga deyapti-da. Fala tutlaqu illa bi maji'il gad, erta kelishi bilan taloq bo'ladi. Amma yatibaruhu umuman e'tibori, shu vaqtni taloqqa bog'lagandagi umumiy e'tibori, fa misaluhu an yaqula laha anti taliqun fi ayyi waqtin sha'a, qaysi vaqtda xohlasang. Fayqov fi zamani mashiatiha,
o'sha xohlagan zamonasida tushadi. Ya'ni umum va xusus jihatdan uni zamonda e'tiborga olaveramiz. Xoslab aytsa ham o'sha xosiga o'taveradi. Antitolik g'odan desa yoki antitolik fi ayi zamanin shay etsa, umum shay eti bo'lsa umum bo'ladi. Hammasida e'tiborga olaveradi. Ammo makondagi yo'q. Makondagi bo'lmagandan keyin nima bo'ladi? Mutlaqul mashia qoladi. Zamon makon e'tibori lag'u bo'ladi. Unga aloqador bo'lmaganligi uchun makon e'tibori lag'u bo'ladi-da, sen xohlasang taloqsan degan narsa qoladi. Demak, bu nima qiladi keyin? Majlisga cheklanadi. Ya'ni o'sha majlisdan turguncha o'zini ixtiyorini aytish kerak bu ayol. Va in qala laha anti taliqun kayfa shi'ti. Agar sen qanday xohlasang taloqsan desa, taluqat tatliqatan yamlikur raja. Bu rajaga ermolik bo'ladigan bitta taloq bilan taloq bo'ladi. Uni ma'nosi qobla al-mashi'a. Ya'ni buni ma'nosiki mashi'atdan oldin. Fa in qalat qad shi'tu wahidatan ba'inatan aw salasan. Ya'ni buni ma'nosi mashi'atdan oldin degani hali xotin xohladim, xohlamadim deyishdan oldin. Mashi'atdan oldin degani, ya'ni xotin hali xohladim, xohlamadim deyishdan oldin o'zi bitta taloq tushib bo'ladi deyapti. Ya'ni agar xotiniga aytsaki anti taliq kayfa shi'ti, xohlaganingdek taloqsan desa bitta taloq tushadi. O'sha paytda o'zida deyapti. Xo'p, lekin er qaytib olsa bo'layotgan taloq tushadi. Xuddiki anti taliq desa nima bo'laydi? Hozir xotiniga anti taliq desa nima bo'laydi? Bitta taloq rojiy taloq chiqadi, xuddi shunday bo'ladi. Ya'ni kayfa shi'ti degani ham xuddi shuni o'zi hech narsa o'zgartirmaydi. Buni ma'nosi qobla al-mashi'a degani shu xotinni xohlashdan oldin. Xotini hali xohlab bir narsa degani emas. Fa in qala endi xotin aytsaki qotshi tu wahidatan bayna bitta boyin xohladim yoki uchta xohladim desa, zavj aytsaki zalika nawaytu shuni niyat qiluvdim desa agar fa huwa kama qol bu xuddi yerda aytgandek bo'ladi. Chunki mana shu paytda mutobaqat hosil bo'ladi er bilan erni xotinni mashiati bilan erni irodasi o'rtasida. Xotinni xohlagan narsasi bilan erni iroda qilgan. Hozir bu yerda mashiat bilan irodani ajratib aytyapti-da. Chunki erni iroda qilgan narsasi hali vujud bo'lmagan narsani iroda qilgan. Xotinni mashiati bo'lgan narsadan xabar bergan. Deganday musannif rahimahullohda mashiat bilan irodani ajratish nimasi bor ekan. Amma idza aradat salasan, ammo xotin 3ta xohlasa, er bittani boyinni xohlagan bo'lsa yoki teskari, er 3tani xohlagan, xotin bitta boyinni xohlagan bo'lsa, bitta rojiy tushadi. Chunki u li'annahu lagha tasarrufuha li'adami al-muwafaqa. Muvafaqat bo'lmagan uchun, mos kelmagan uchun ayolda tasarrufi lag'u bo'ladi va erni iqo'i qolaverdi. O'zi erni nima qilgani, tushirgani anti taliq kayfa shi'ti deganda sen taloqsan degani. Shuning uchun u xotinni gapi ham, erni anuklari ham hammasi bo'ldi, men o'zi shunday demoqchi edim degan gaplari hammasi lag'u bo'lib ketib, anti taliq degan gapi qoladi anig'i. Va illam tahdurhu niyya, agar erda erga umuman niyat kelgan bo'lmasa, ishtima niyat qilgan bo'lmasa, xotinni mashiati e'tiborga olinadi fi maqolu. Mashoyixlar aytgan narsalarga ko'ra. Jarayan ala mujabit tahyir. Tahyirni muqtazosida yurib, ya'ni tahyir bo'lgandan keyin o'sha tahyirni mujabida yursak shu chiqadi. Ya'ni tahyirni mujabi, ya'ni degani tahyirdan kelib chiqayotgan narsani ustida yursak, tahyir mana shuni olib keltirib chiqaradi. Ya'ni er ixtiyor berdi. Xotin endi uni ixtiyor bo'yicha qabul qilish kerak. O'sha bo'yicha xotin nima xohladi, o'sha narsa bo'lish kerak. Erda bu yerda niyati yo'q bo'lsa shunday bo'ladi. Ammo erda niyati bo'layotgan bo'lsa, xotinning aytgan gapi erdiki bilan mos kelsa, kama qol, er aytgandek bo'ladi. Ammo erda niyati boshqa, xotinning aytgan gapi boshqa bo'layotgan bo'lsa, muvofaqa bo'lmagani uchun lag'u bo'lib ketadi-da, anti taliq degan gap qoladi deyapti, bitta taloq bo'ladi. Yoki teskarisiga bo'lsa, alal qalb degani, ya'ni arodat salasan dedi-ku yuqorida mana avvalgisida ida arodat salasan va zavj wahida bayna, ya'ni xotin 3tani xohlaydi, er bitta boyinda aytgan yoki teskarisi, ya'ni er 3tani xohlagan, xotin bitta boyinda aytgan teskarisi. Qola radhiyallohu anhu muallif aytadilarki va qola fil asl, asl kitobida aytgan, ya'ni aslida Imom Muhammad asl kitobida aytganki hada qawlu abi hanifa, bu Abu Hanifani gapi. Abu Hanifa e'tibor beryapmizki, ko'proq o'sha juda ham muvaffaqiyatni ko'p e'tiborga olgan kishi. Ya'ni xotinda nusi bilan erdikini nima qilgan? Muvaffaqiyat joyini qattiq e'tiborga olgan. Va sohibanda bo'lsa layqau ma'lam tuqi'il mar'a. U taloq tushmaydi, ya'ni anti taliq kayfasi iti deganda taloq tushmay turadi. Hozir taloq tushadi dedik Abu Hanifa. Bu mana shu jihatini aytmoqchi ekan hozir. Ya'ni
antitoliq kayfa shi'ti deyish bilan taloq tushadi dedi-ku. Sohiba aytdiki, taloq ayol kishi bir narsa demaguncha taloq tushmaydi. Fatasha uraj'iyatan aw ba'inatan aw salasan. Kayfa degani shuni bildiradi. Ya'ni yo ayol raj'iy xohlaydi, yo boyin yoki salasa xohlaydi. Ya'ni xohlaganingday taloqsan degani xohlasang raj'iy taloqo. Xohla boyin taloqo. Xohla uch taloqo. Kayfa shi'ti degani shuni beradi deyapti. Kim aytyapti buni? Sohiba. Mana shu xilofga ko'ra itoq ham. Ya'ni itoq agar eri sayyid nimaga aytsaki qulga anti hurrun kayfa shi'ta anta hurrun kayfa shi'ta desa qanday xohlasang desa shu holatda Abu Hanifada shu olda nima ozod bo'ladi uni hech qanday mashiat degan narsa yo'q sohibayinda bo'lsa hattoki bu xohlamaguncha qul xohlamaguncha nima bo'ladi masalan qul xohlashi mumkin paloncha pul evaziga deyishi mumkin qanday xohlasang ozodsan degan narsa o'sha uni xohlashiga bog'lab qo'yar ekanda sohibayin Abu Hanifa shu holda ozod bo'lib bo'ladi taloq ham xuddi shunday deydi Abu Hanifani vajhi lahuma lahumani aytamiz sohibayinni vajhi annahu fawwada at-tatliqa ilayha u er xotiniga taloq berishni topshirib qo'ydi ala ayyi sifatin sha'at qanday sifatga ko'ra xohlasa fala budda min ta'liqi asli taloq demak asli taloqni ta'liqi shart bemashiyat ayolni mashiyatiga bog'lash kerak litakuna lahal mashiyatu fi jamil ahval har qanday holatda unchun mashiyat bo'lishi uchun ayolni xohishiga bog'lab qo'yish shart ya'ni qobla duhul va ba'dahu duhuldan oldin ham duhuldan keyin ham qaysi vaqt bo'lsa ham o'sha ayolga kayfa shi'ti degani shuni bildiradi xohlagan paytiga bog'lanib qolaveradi Abu Hanifaniki bo'lsa kayfa kalimasi bu istisof uchun ya'ni bir narsani vasfini so'rash uchun ishlatiladi ya'ni kayfa nima uchun bir narsani vasfi uchun yuqolu kayfa asbahta qanday tong ottirding degani uni tong ottirdingmi yo'qmi deb so'ragan yo'q uni tong ottirgani aniq lekin qanaqa tong ottirding shuni so'ramoqchi uni qanaqa tong ottirgani vasfini so'ramoqchi vattafizu fi vasfihi yastad'i wujuda aslihi uni vasfida tafviz qilib topshirib qo'yish uni aslini vujudiga dalolat qiladi ya'ni senga taloq berib bo'ldim endi shuni xohlaganingdek qilib ol degani xohlaganingdek qilib kayfa shi'ti degani xuddiki taloqni berib bo'ldim sen xohlaganingdek qabul qil uni degani va vujudu taloq biwuqihi taloqni vujudi ya'ni uni tushishi bilan bo'ladi bu deganiki er uni taloqni tushirib bo'ldi qachonlar degani asli taloq bor degani ya'ni shu bilan farqlayapti sohibayinda bo'lsa qanaqa xohlasang shunday taloqsan sohibayindiki o'zi ko'proq nimaroq ekan voqeiroq ya'ni odam aytgan paytda shuni aytadi uni masalan kayfa asbahta degan narsada uni vasfini so'rayapti uni asli subuhni so'ragan yo'q aslidan so'ralyapti desangiz kayfa asbahta deb so'rasa tong ottirdingmi yo'qmi deb so'rasa u aslidan so'ragan bo'ladi uni vasfidan so'rash tong ottirib bo'lgan u mavjud tong ottirgani lekin uni qanday holatda tong ottirgan qanday vasfda tong ottirgan o'sha tomondan kelib qarayapti Abu Hanifa sohibayn aytyaptiki kayfa degani u qanaqasiga rojiy xohlaysanmi boyin xohlaysanmi uchta xohlaysanmi ko'proq erk tomonidan berilgan narsa kayfa shunaqa beriladida o'zi odatda ya'ni qanaqa xohlasang shunday qanday xohlasang shunday ketsang ketasanmi qolasanmi qanday xohlasang shunday deganga o'xshagan gapda bu o'zbekchada va in qola laha agar xotiniga aytsaki anti toliqun kam shi'ti qancha xohlasang taloqsan yo mashiti xohlaganingcha taloqsan desa tallaqat nafsaha mashaat xohlagancha taloq qilaveradi chunki o'zi gap shunga bog'landi o'zi songa bog'landi chunki li annahuma yustamalani lil adad chunki bu gap kam bilan ma kalimasini aytyaptida bu ikkalasi adad uchun ishlatilinadi unga ayya adadin shaat qanday adadni xohlasa shuni topshirib qo'ydi er xohlagan adadini unga topshirdi fa in qomat minal majlis batala agar u ayol majlisdan turib ketsa botil bo'ladi agar amrni rad qilsa rad bo'ladi chunki bu amrun vahid bitta ish bu va huwa xitobun fil hal shu holda xitob bu shu holda xitob fayaqtadil javoba fil hal shu holatda javobni javob berishni taqozo qiladi shu holatda unga javob berish kerak majlisda ya'ni va in qala laha agar unga aytsaki talliqi nafsaki min salasin ma shi'ti agar sen o'zingni uchtadan xohlaganingcha taloq qilaver shu uchtadan xohlaganingcha qilaver desa falaha an tutalliqa nafsaha wahidatan aw sintayni
o'zini bitta yo ikkita qiladi. Vala tutalliqu salasan inda Abi Hanifa. Abu Hanifada uchta qilolmaydi, ya'ni uchtadan boshlab qilaver degani shu uchtani ichida ikkita yo bitta yo ikkitaniqi degani bo'ladi. Ya'ni uchtadan bitta yo ikkitani xohlab qilaver degani. Va qola sohibini aytganki tutalliqu salasan inshaat, xohlasa uchta ham, ya'ni uchtadan xohlaganingcha degani, xohlasang uchta qil, xohlasang ikkita, xohlasang bitta, o'zing bilasan degani. Chunki mo kalimasi umumda muhkam, ya'ni umumda aniq muhkam bo'lib umumda ishlatilinadi. Va min kalimasi, min kalimasi gohida tamiz uchun ishlatilinadi. Shuning uchun fayuhmalu ala tamizil jins, shuning uchun ham jinsni tamiziga hamil qilinadi. Kama ida qola kul min taami ma shi'ta, taomimdan xohlaganingcha yeyver desa, xohlasa hammasini yeyver deganida bu endi. Taomimdan hammasini yeyver degani. Au talliq min nisa'i man shi'ta, man sha'at, ya'ni meni ayollarimdan qaysi xohlasa shuni taloq qilgin degani. Masalan, to'rtta ayoli bo'lsa, to'rtalasi ham kiradi shunga. To'rtalasi ham taloq qilsa bo'laveradi. Agar men ham xohlayman, men ham xohlayman desa, umum bo'lyapti. O'sha umumni kalimasini umumligi, muhkamligini olib, nimani deyapti? Mendi tamiz uchun ishlatiladi. Demak, o'sha degani uchtadan xohlaganingcha, xohlaganingcha degani, demak, uch ham kiradi buning ichiga umumligini e'tibori bilan. Abu Hanifani vajhi anna kalimata min haqiqatun litab'iz. Min kalimasi uchtadan degani, uchtani ba'zisidan degani bo'ladi-da. Uchtadan degani o'sha ba'zi uchun haqiqati, o'zi asli min haqiqatda tabiz, tab'iz uchun. Tab'izni bilasizlar, ba'zi uchun ishlatiladi. Ya'ni agarda ba'zlik narsalarga kirgan kirsa deyapti. Zi ab'oz bo'lgan, ya'ni juzlanadigan narsalarga kirsa, taloq shunaqa. Taloq zi ab'oz bo'lgan, ya'ni ba'ziga ajratiladigan. Chunki taloq bo'lak-bo'lak narsa, 1 2 3 bitta taloq, ikkita taloq, uchta taloq ajratilyapti, vaqt bilan ajratilyapti mana. Shunaqa, ya'ni tab'iz uchun haqiqat va ma li ta'mim, ma umum uchun. Demak, ikkosiga ham amal qilindi. Ya'ni nimani oldik? Uchtani ba'zilarga ajratib tashladik-da, o'sha ba'zida ba'zilardan keyin umum uchun olsa, u umumi 1 va 2 kirib qolyapti endi. Va fi mastashhada bihi, ular ikkalasi keltirgan narsada, ya'ni kul min taami ma shi'ta deganda hammasini yeyver degan gap keldi-ku dedi-ku. Bunda tarkut tabiiz, tabiizni tark qilish bo'lyapti. Ya'ni unda tabiizga amal qilinmaydi. Tabiizga amal qilinmaydi. Nima uchun? Majoz bo'lib qolyapti, deyapti-da, o'zi haqiqatga amal qilinmay. Tabiiz o'zi aslida min tabiiz uchun haqiqat dedik-ku. O'sha tabiiz uchun ishlanmasdan umumga boshqa nimaga ishlab ketadi? Majozan, ya'ni taomimdan yeyver degani, taomimda hammasini yeyver. Ba'zi ma'nosi emas. Xohlasang hammasini yeyver degani bo'lib, tab'izda tarki bor. Nima uchun? Li dalalati izhori samaha. O'sha samohatni, ya'ni saxovatni izhor qilish dalolati bor bo'lib turibdi. Bu taloqda samohat degan narsa bo'lmaydi. Bu yerda hozir ovqatimni yeyver degan narsa samohat bor. O'sha samohat dalolati bilan menda tab'iz ma'nosida ishlatilmaydi derdi. Ammo taloqda bizda boshqacha avli umumiy sifa yoki sifatni umumiylik uchun vahiyal mashi'a, ya'ni mashi'ta, xohlaganingni yeyver men taomimdan deganda, hatto law qala man shi'ta desa kana ala hadal xilaf. Mana shu nimasiga ko'ra bo'laydi, shu xilofga ko'ra bo'laydi. Vallohu ta'ala a'lam bis-savob.